payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallam vafotlari vido hajidan qaytib kelgach janobimiz endi oxirat tayyorgarligini ko'ra boshladilar kechalardan birida payg'ambarimiz oyisha onamizning uxlab qolganiga qanoat hosil qilgach sekin o'rindan sidirilib turdilar hujradan chiqib qayoqqadir keta boshladilar bu orada oysha onamiz ham uyg'onib qoldi boshini ro'mol bilan o'rab u ham tashqari chiqdi. Ketib borayotgan janobimizni qora tortib, yo'lga tushdi. rasul akram to'g'ri baqiy qabristoniga bordilar ey mu'minlar diyori, sizlarga salom bo'lsin. sizlar oldinroq keldilaring alloh xohlasa biz ham ortlaringizdan kley egam bizni ularning ajridan mahrum etmautdan bizlarni fitnaga tushirmabu gaplarni oysha onamiz ham eshitdi so'ngra janobimizning qo'llari duoga ko'tarilganini ko'rdi nihoyat duoni tugatib payg'ambarimiz orqalariga qaytdilar Oyisha onamiz ham tez tez odamlar bilan uyga qayta boshladi yetib kelib o'rniga kirib oldi ammo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam uni payqab bo'lgan edilar hujraga kelgach hayron bo'lib ey Oyisha, nima gap nima seni shubhalantirdi deb so'radilar hech gap yo'q oisha roziyallohu anho bundan boshqacha javob ce bera olmasdi ham janobimiz unga janobi haq amri bilan baiga borib ularga magfirat tilab kelganlarini n marunaqaguvohibir onamiz yana bir bir necha marta shunaqa holning guvohi bo'ldi galgisda yana baqiygacha orqalaridan borgan edi uyga qaytgach janobimiz ey oysha alloh va rasuli senga xiyonat qiladi deb o'ylayapsanmi degan edilar o'limlari yaqinlashib qolgan kunlar edi oysha onamiz yana payg'ambarimizni yo'qotib qo'ydi o'rinlarida yo'q edilar izlab tashqari chiqdi u yoq bu yoqni axtardi topmadi qaytib uyiga kirdi yana yo'q edilar masjidga o'tdi ichkari qorong'i hech narsa ko'rinmasdi paypaslashga to'g'ri keldi nihoyat qo'li janobimizning oyoqlariga tegdi u zoti sharif sajdada ekanliklari bilinib turardi diqqat bilan quloq soldi allohim g'azabingdan roziligingga jazoingdan kechirimingga sig'inaman faqat o'zingga iltijo qilaman senga maqtovlarim va sanolarimni hisoblay olmayman sen o'zingni qanday maqtagan bo'lsang shundaysan der edilar janobimiz oxirgi kunlari subhanallohi va bihamdihi astag'firulloha va atubu ilayh shaklida tasbeh va hamdlarni ko'paytirdilar mag'firat tilaklarini ham oldingilardan bir necha marotaba ko'paytirdilar bu muborak so'zlar ma'nosi olloh har xil kamchiliklardan uzoq va xilma xil maqtovlarga loyiq ekanini e'tirof etaman allohdan mag'firat tilayman va unga tavba qilaman demak edi bir kuni hazrati oyisha chiday olmadi ey ollohning payg'ambari menga nima bo'lyapti keyingi paytlarda sizning mo'l mo'l subhanallohi deyayotganingizni ko'ryapman deb so'radi janobimiz bunday tushuntirdilar parvardigorim menga ummatimda bir alomat ko'rajagimni bildirdi va uni ko'rganimda mo'l mo'l subhanallohi deyishga buyurdi men u alomatni ko'rgandekman dedilar va ushbu nasr surasini o'qidilar ey muhammad qachon allohning yordami va g'alaba kelsa va odamlar to'p to'p bo'lishib allohning diniga islomga kirayotganlarini ko'rsangiz darhol parvardigoringizga hamd aytish bilan u zotni har qanday sheriklaridan poklang va u zotdan mag'firat so'rang zero u tavbalarni qabul qilguvchi zotdir safar oyining o'rtalariga kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mut'ada shahid etilganlarning o'chini olish uchun lashkar lashkartobuyudilar oyning o'n yettinchi kuni usomani lashkarga qo'mondon etib tayinladilar bu paytda usoma hali o'n sakkiz yoshlardagi bir yigitcha edi holbuki lashkarda abu bakr va umar kabi yoshli boshli ko'p insonlar ham bor edi bunday qarordan keyin ayniqsa munofiqlarning tillari yeshilib ketdi shunday katta qo'shin hali ona suti og'zidan ketmagan yosh bolaga topshirib qo'yiladimi hech jahonda degandek gap so'zu hayollariga hatto bir qancha mo'minlar ham borib qolishdi o'sha kecha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xizmatlarini qilib turgan abu muvahibaga ulovimni egarla deb buyurdilar so'ng birga birga baqiy qabristoniga borishdi o'sha yerda to'xtashdi janobimiz tuyadan tushdilar jilovni abu muvahibaga tutqazib o'zlari qabrlarning boshiga bordilar odamlar orasidagi bu holga qaraganda sizlarning holingizga havas qilsa arziydi shu hollaringiz sizlarga muborak bo'lsin qorong'u kechalar kabi bir biri orqasidan turli fitnalar bostirib kelyapti har keyingi keladigani oldingisidan ko'ra yomon dedilar go'r ahliga xitoban so'ngra orqalarida turgan xizmatchilariga o'girildilar ey abu vahiba menga dunyoning xazinalari berildi dunyoda qolish haqqi berildi oxirida jannat va'da qilindi yo bularni va yo parvardigorimga tanlashim istanildi ota onam sizga fido bo'lsin ey ollohning rasuli dunyo xazinalarining kalitini oling dunyoda boqiy qoling undan keyin jannatga kiring dedi abu muvahiba shosha shosha rasul akram sallallohu alayhi vasallam e'tiroz bildirdilar yo'q ey abu muvahiba vallohiy bo'lmaydi men ularni emas egamga qovushishni tanladim dedilar so'ngra go'ristonda yotganlar haqiga mag'firat duolarni qilib uylarga qaytdilar o'sha kunlari xuddi shu maqsad bilan uhud shahidlarini ham ziyorat qildilar bu ishlar bunday qaraganda u yerda yotgan do'stlari bilan bu dunyoda o'ziga xos vidolashish edi usoma roziyallohu anhu qo'mondon etib tayinlanganining ertasi edi boshlarida bir og'riq turdi hazrati oisha roziyallohu anhuning xonasiga kirdilar u ham boshidagi og'riqdan shikoyat qilar boshim boshim der edi sevikli payg'ambarimiz unga ey oyisha aslida men boshim deyapman mening boshim qattiqroq og'riyapti mendan oldin o'lsang da kafanlasam janozangni o'qisam va seni o'zim ko'msam bo'lmasmidi dedilar oyisha onamiz bu so'zlardan xafa bo'ldi allohga qasamki bilib turibman qaniydi meni tezroq ko'msangizu xotinlaringizdan bittasi bilan kelin kuyovlik qilsangiz shundaymi janobimiz kulimsirab qo'ydilar indamadilar so'ngra yotib bir miqdor uxladilar shu kuni boshqa xotinlardan ham hol ahvol so'rab chiqib oxiri kechalik navbati kelgan maymuna onamiz roziyallohu anhoning huzuriga bordilar xastaliklari ham shu yerda boshlangan edi bir rivoyatga ko'ra payg'ambar janobimiz o'sha kundan e'tiboran maymuna onamizning uyida olti kun dam oldilar boshqa rivoyatda esa har kecha navbati kelgan xotinlarning yonida qolganlari aytiladi o'sha kunlarning birida ummu salama bilan ummu habiba onalarimiz xabarsiston haqida gaplashib qolishdi u yerdagi ibodatxonalarda har xil rasmlar borligini eslashdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu munosabat bilan yaxshi bir inson o'lsa ularning odati go'ri ustiga ibodatxonalar qurishadi rasmini ham ichkariga osib qo'yishadi ular qiyomat kuni odamlarning eng yomonlari bo'lishadi deb tushuntirish berdilar ehtimol yana o'sha kunlardir jabroil alayhissalom qur'onning eng oxirgi oyatini olib tushdi va barchangiz Allohga qaytariladigan kundan qiyomatdan qo'rqingiz so'ngra har bir jonga qilgan amali uchun to'liq jazo beriladi va hech kimga zulm qilinmaydi baqara surasi 281 oyat ertasiga oysha onamizning navbati edi payg'ambarimiz odatlari bo'yicha ertaga kimnikiga borishlarini so'radilar bu savolning asl ma'nosini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xotinlardan har biri angladi ey ollohning payg'ambari biz bir birimizga opa singil deymiz sizning ko'nglingiz kimni tusasa o'shaning hujrasiga boravering oyishaning oldida istirohat qilganingiz munosibdir deyishdi janobimiz bu taklifdan mamnun bo'ldilar haqlarini halol qilishlarini va bundan buyog'iga ziyorat qilmoqchi bo'lsa, oyishaning uyiga borishlarini aytdilar so'ngra amakilari abbos bilan jiyanlari Ali ning Alloh ulardan rozi bo'lsin qo'llariga tayanib oyisha onamizning uyiga borib oldilar bundan keyin to o'lim topgunlaricha sakkiz kun muddat eng sevikli xotinlarning hujrasida qolajaklar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi namoz vaqtlarida masjidga do'st yorlarning yordami bilangina chiqa olar turgan joylarida namoz o'qib berar edilar ozgina tanam yayrarmikin degan umidda yettita quduqdan bittadan idishda suv olib tez og'zini yopib keltirishlarini istadilar hafsaonamizga tegishli katta bir tog'oraga o'tqizdilar olib kelingan suvlar saidul anbiyo janobimiz ustilaridan quyildi qo'llari bilan ishorat etib yetar dedilar har holda bir muncha yengillashdilar kiyinib olganlaridan so'ng bir qo'ltiqlariga hazrati ali ikkinchi qo'ltiqlariga fazl kirib masjidga kirdilar to'g'ri borib minbarga o'tirdilar allohga hamd va sano aytib o'tirganlarga murojaat qildilar ey insonlar kimning orqasiga urgan bo'lsam mana orqam kelsin ursin kimdan qarz bo'lsam mana molim kelsin olsin dedilar hech kimda davo bo'lmadi peshin namozini o'qib berdilar yana çıxdılar, yana minbarga chiqdilar berdilarhaligi sozlarni bu gal bir odam uch dirham haqqi borligini davo qildi janobimiz sallallohu alayhi men seni bu da'voingni qaytarmayman qasam ham ichmayman ammo qanaqa qilib men sendan qarz bo'lganman deb so'radilar haligi odam ey allohning elchisi falon kuni bittasi oldimga keldi sizning topshirig'ingiz bilan unga uch dirham berdim deb javob qildi unga shu zahoti uch dirhami qaytarildi shundan keyin sevikli payg'ambarimiz hujralariga dam olish uchun kirib ketdilar payshanba kuni bir guruh sahobalar allohning elchisi sollallohu alayhi vasallamni ziyorat etgani kelishdi oralarida hazrati umar roziyallohu anhu ham bor edi payg'ambarlarning eng buyugi janobimiz o'zlaridan ketganday edilar menga qog'oz qalam keltiringlar bundan keyin zalolatga tushmasliklaringiz uchun sizlarga bir vasiyat yozdiraman dedilar Hazrat umar javob berdi ey Allohning payg'ambari qo'limizda Allohning kitobi bor u bizga yetadi. Hazrat umarning so'zi necha martalab janobimizdan eshitgan muborak so'zlardan chiqib kelib aytilgan edi eng oxirgi marta vido haji xutbasida ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu mavzuni tilga olgan qur'onga va sunnatlariga yopishsa aslo zalolatga tushmayajaklarini ochiq ravshan anglatgan edilar bu holatlarda payg'ambarimizni bezovta qilish to'g'ri emas degan o'yda edi hazrati umar u yerda hozir bo'lganlardan ba'zilari bunday bir vasiyat yozilishini istashdi u xil bu xil fikrlar aytildi oxirgi va hal qiluvchi gapni janobimiz o'zlari aytdilar meni o'z holimga qo'yinglar mening bu holim sizlar meni band qilib turgan holdan yaxshiroq deb marhamat qildilar bu gap bilan mehmonlar o'rnilaridan qo'zg'alishdi yana o'sha kun edi sevikli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ba'zan yuzlarini bir ro'mol bilan o'rab olar qavo yetishmay qolganida ochib tashlar edilar ahli kitoblarga Allohning la'nati bo'lsin Payg'ambarlarining qabrlarini ibodatxona qilib olishdi dedilar bu gap bilan janobimiz musulmonlar bunaqa ishdan uzoq turishlarini istayotganlarini bildirgan edilar muhtaram payg'ambar janobimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha payshanba kuni shom namozini o'qib berganlari va namozda val mursalat surasini o'qiganlari rivoyat qilinadi imom bo'lib oxirgi o'qib bergan namozlari shu bo'ldi xufton namoziga chiqishga madorlari yetmadi sal yengil bo'larmikan degan umidda yuvindilar so'ng turmoqchi bo'lgan edilar kuchlari yetmadi va hushlaridan ketdilar bir oz shu holda yotdilar o'zlariga kelgach namozni o'qib bo'lishdimi deb so'radilar yo'q ular sizni kutishyapti ey ollohning rasuli deb javob qildi oysha onamiz roziyallohu anho bu javobni eshitib ikkinchi marta tog'ora ichiga tushdilar va yuvindilar lekin yana oyoqqa tura olmay hushdan ketdilar uchinchi marta yuvinib va yana xushsiz holatni boshlaridan kechirgach ortiq darmonlari qolmagani ayon bo'ldi o'zlariga kelgach abu bakrga aytinglar odamlarga namoz o'qib bersin dedilar oysha onamiz ey ollohning payg'ambari abu bakr juda ko'ngilchan odam namozni o'qib berishni umarga buyursangiz bo'larmidi dedi ammo payg'ambarimiz birinchi amrni takrorladilar oyisha roziyallohu anho bir marta aytib ko'rdi bo'lmadi shuning uchun hafsa onamiz roziyallohu anhoga sen ham ayt deganday ishora qildi hafsa ham hazrati umar mehrobga o'tsin deb bir marta aytib ko'rdi hozir ko'tarishga janobimizning yo'q edi namozni abu bakr o'qib bersin sizlar yusufning do'stlariga ular ham to'g'ri qarorni o'zgartirishga urinishgan edi buni eshitib hafsa onamiz o'zidan xafa bo'lib ketdi oyisha onamizga qaradi

abu bakr roziyallohu anhu mehrobga endi o'tganida xayoliga allohning rasuli masjidga ham chiqa olmaydigan holga tushdilarmi degan o'y kelib yig'lay boshladi bu ahvolda imomlik qila olmasligini anglab orqaga chekindi hazrati bilol roziyallohu anhu vaziyatni xabar berib yangi topshiriq olish uchun payg'ambarimiz huzurlariga kirdi ammo bu paytda janobimiz yana hushdan ketgan edilar xotinlaridan birlari unda umar o'qib bersin dedi hazrati umar roziyallohu anhu mehrobga o'tdi allohu akbar deb namozni boshladi uning baland ovozidan payg'ambarimiz hushlariga keldilar bu ovoz umarniki emasmi deb so'radilar ha deb javob qilishdi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam hujralarining masjid tomonga qaragan tuyuniga pardasini ko'tarib abu bakrga aytinglar namozni o'qib bersin dedilar ashobi kirom alloh barchalaridan rozi bo'lsin ahvolni darrov hazrati umarga yetkazishdi buyuk umar roziyallohu anhu o'sha zahoti salom berib namozdan chiqdi hazrati abu bakr mehrobga o'tib namozni boshladi bu hodisa payg'ambar janobimiz irodalariga to'liq hokim bo'lganlarini ko'rsatadi bizningcha o'zlaridan keyingi xalifani garchi ismini ochiq aytmagan bo'lsalarda boshqa birovning saylanishiga rozi bo'lmasliklarini his etar shaklida belgilab bergan edilar dinning eng katta ibodati bo'lgan namozga uni imom qilib tayinlaganlari musulmonlarning eng muhim masalasi bo'lgan xalifalikka ham uni loyiq ko'rganlarini bildiradi janobimiz hijrat payti yo'ldoshlikka uni tanlashlari haj amri vazifasini unga yuklashlari masjidga ochilgan eshiklardan faqat unga tegishlisiga ruxsat berishlari va agar do'st tanlashimga to'g'ri kelsa abu bakrni tanlagan bo'lardim deyishlari kabi ko'p xususlar ilk xalifalik ham unga berilishi lozimligini eslatadigan ishoralarga to'ladir bundan sal oldinroq bayoni kechgan vasiyat yozdirish hodisasiga bu hodisa bilan birga qaralsa yanada tushunarli bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunday maqsadning ro'yobga chiqishini xohlaganlarida edi hazrati umarning qo'limizda ollohning kitobi bor u bizga yetadi shaklidagi eslatmasi bilan u xohishlardan voz kechib qo'ya qolarmidilar aqlga eng yaqin keladigan yo'rimlardan biri budir ehtimol janobimiz u orzularni hazrati umarning gapini eshitib rohatlanish uchun aytgandirlar aks holda bunday bir vasiyat agar qattiq lozim bo'lganida sevikli payg'ambarimiz uni sog' yurgan kunlarida albatta yozdirgan bo'lar edilar bunga hech qanaqa to'siq yo'q edi va bo'lmasdi ham agar hazrati umarning o'ylaganidan boshqa va albatta yozdirilishi lozim bo'lgan gaplar bor ediyu lekin yozilmay qoldi deyilsa unda alloh saqlasin payg'ambarimiz qilinishi kerak bo'lgan ishni qilmasdan qilolmasdan dunyodan o'tganlar degan kabi mo'min odamga yarashmaydigan tushuncha maydonga chiqar edi holbuki payg'ambarlik vazifasi keragicha bajarildi ertasi kuni hazrati abu bakr roziyallohu anhu mehrobga o'tib namozga turdi bu paytda rasuli akram sallallohu alayhi vasallam bir yengillik his etib hazrati ali bilan abbos alloh ulardan rozi bo'lsin yordamlarida masjidga chiqqan edilar hazrati abu bakr payg'ambarimizning kirganlarini sezgan zahoti tisarila boshladi janobimiz unga joyingda tur deb ishora qildilar so'ngra uning yoniga borib qatoriga turdilar endi hazrati abu bakr roziyallohu anhu payg'ambar janobimiz sallallohu alayhi vasallamga jamoat esa hazrati abu bakrga ergashib namoz o'qiy boshlashdi namozdan keyin sevikli payg'ambarimizni minbarga olib borishdi birinchi pog'onasiga o'tirdilar egnilarida keng abo chakmon boshlarida bo'zr bir salla bor edi baland ovoz bilan gapirishga hollari yetmasdi shuning uchun do'st yorlarni yaqinroq surilishga jips o'tirishga buyurdilar so'ngra allohga hamd etib so'z boshladilar alloh taolo bir quliga dunyo hayoti va ne'matini yoki o'zining huzuridagi oxirat hayoti va saodatini ikkisidan birini tanlash ixtiyorini berdi u allohning huzuridagini tanladi o'tirganlar orasida piq piq yig'i tovushi chiqdi yig'lama ey abu bakr dedilar allohning rasuli so'ngra yana xitoblarini davom ettirdilar birodarligi bilan ham molini ayamagani e'tiboridan ham menga eng ko'p vafoli odam abu bakrdir ummatimdan bittasini o'zimga do'st qilsaydim, shubhasiz u abu bakr bo'lardi lekin din birodarligi shaxsiy birodarlikdan yaxshiroqdir masjidda abu bakrnikidan boshqa eshiklar yopilsin bu eshiklarning hammasini men aytganday qilib yopib tashlanglar ey insonlar usoma ibn zaydning qo'mondonligiga e'tiroz qilganlaringni eshitdim bundan oldin otasi zaydning qo'mondonligiga ham norozi bo'lgan edilaring allohga qasam ichaman zayd qo'mondonlikka qanday loyiq va menga qanday sevikli kishilardan bo'lsa o'g'li usoma ham otasidan keyin menga eng sevikli odamlardandir ey insonlar sizlarga ansorga yaxshi munosabatda bo'lishni vasiyat qilaman ular mening xos jamoatim va mahramiy sirlarimdirlar ey insonlar bugun xalq madinada kundan kunga ko'payyapti holbuki ansor ovqatga solingan tuzday bo'lib qoldi ozayib ketdi va yana ozayapti. sizlardan birortangiz ish boshiga kelib yaxshilik va yo yomonlik qila oladigan darajada obro'ga erishsa ansorning yaxshilarining yaxshiliklarini qabul etsin qusurlarining qusurlarini kechirsin ashobim ilk muhojirlarga ham hurmat ko'rsatishlaringizni vasiyat qilaman hamma muhojirlar ham bir birlariga nisbatan yaxshi bo'lishsin hamma ish allohning izni bilan irodasi bilan bo'ladi allohning iznidan va irodasidan ustun bo'lishga harakat qilganlar eng oxirida yengiladilar allohni aldamoqchi bo'lganlar ham albatta o'zlari aldanadilar ey insonlar payg'ambaringizning dunyodan o'tishini o'ylab ham tashvishga tushib qolganlaringizni eshitdim qaysi payg'ambar ummati orasida abadiy qolibdiki men sizlarning oralaringizda abadiy qolayin bilib qo'yinglar men parvardigorim huzuriga boraman yana bilib qo'yinglar sizlar ham menga qo'shajaksizlar topishadigan joyimiz kavsar hovuzining bo'yidir o'sha yerda men bilan topishishni istaganlar qo'llarini tillarini gunohdan tiysinlar bu xutba payg'ambar janobimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidda va minbarda qilgan eng oxirgi xutbalari edi bundan keyin endi hech kim bu minbarda u zotni ko'rmayajak muborak ovozlarni bu yerda eshitmayajak yana ikki kishi yordamida janobimiz hujralariga kirib ketdilar mag'zun ko'zlar orqalaridan mo'ltirab qoldi yo rasulli muhabbat yo rasuli salim